10 illik mehnat va 26 million dollarga tushgan Cambridge markaziy masjidi rasman ochildi. Endi shaharning 6 minglik musulmon aholisi zamonaviy binoda ibodat qila oladi. Masjid ustida London ayni barpo qilgan jamoa ishladi. Cambridge masjidining go'zal tarafi shundaki, unda dinimiz an'analari va zamonaviylik uyg'unlashtirilgan. Juda nafis, dinimizga aloqador go'zal ashyolar bilan bezatilgan masjid. Bu tevarak atrofga zarar yetkazmaydigan masjid va ikkinchidan bezaklari o'ta zamonaviydir. San'atkorona bunyod etilgan, juda maftunkor. Masjidning har bir nuqtasi juda o'ylab, ma'naviy va diniy mohiyatga moslab ishlangan. Bog'chasidan tortib namoz qilinadigan joyigacha. Bu Yevropadagi ilk atrof muhitga zarar bermaydigan masjid deyilmoqda. Masjid elektrni o'zi ishlab chiqaradi va yomg'ir suvini yig'adi. Hamda tabiatga karbon gazi chiqarmaydi. Loyiha uchun 10 mingdan ortiq mahalliy odamlar va xorijliklar xayriya qildilar. Jumladan Turkiyadan ham naqd pul yo'llandi. Ochilish marosimida yuzlab odamlar, jumladan masjid asoschisi va homiysi Yusuf Islom, sobiqda Kastins nom bilan mashhur qo'shiqchi ham ishtirok etdi. U Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onni xush qarshi oldi. Prezident ayni shu payt NATO 70 yilligi munosabati bilan Britaniyaga kelgandi. Ammo uning tashrifi hamma tarafidan ham iliq qarshilanmadi. O'nlab odamlar prezident Erdo'g'onning Suriya shimolidagi kurdlarga qarshi harbiy amaliyotiga norozilik bildirishdi. Masjidda esa joy faqat musulmonlar uchun emas, balki hamma uchun. Va masjid barcha odamlarni birlashtirishiga umid qilinadi.